Burchilarni qarang. Assalomu alaykum. O'qib qo'ying, opa. Ho'p. Мне док deydi. Ayttirga qol. E, kimga сиделка lik ish kerak bo'lsa, ayollar, Moskvada yurayotgan ayollarni pullaring bo'lsa, ishga qo'y. Am, сука, iyal debdi. Qo'toq debsan, Kaganskiy, enangizga kogonlik ko't va shara yog'zingga sizga latta qo'tog'ni. Kogondagi amlaring uyalmayapti. Amini sotgani man nima, amimni sotyapmanmi, uyaladigan qilyapmanmi? Og'zing hojatxona, og'zing hojatxonadan battarku. O'lganing, o'lganingda og'zingga qizdirilgan qo'rg'oshin qo'y qo'ya qo'ya qo'yiladi. Ayol bo'lmay o'l debdi. Xayrullajon, to'xta, to'xta. Man ham shunaqa bo'lganman yoshligimda. Qanaqa do'mpoqmi? Onangni ami deydi. Qo'toq debsan, ha, og'zingga keladi. Menga kerak, opa, debdi. 901 907 24 48 nomerim WhatsApp bor. Pullaring naqd bo'lsa, o'zlaring ishonlaring, keyin birovga ishonasizlar. Yekaterinburgdan adres ayting debdi. Ha, Oqmoljon, nima qilasiz? Molxonadan kelasiz. Oyligi 30 000. Oylik 3000 to'laysizlar, 50% зарплата oladi birinchi. Tak tak degan ekan. Ay.